Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Sizlarga eksklyuziv кухня mizni taqdim etamiz. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'ring, obuna bo'lib, layk bosing. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Kelib oldinglarmi? Ishlarimiz topdi. Xudo xohlasa. Yaxshi holatda chiqarib obunachilarimizga qisqacha обзор qilib o'tsin. Bo'ldi aka, размер iga keladigan bo'lsak, aka, размер i 4 metr. Bo'yi aka 245 ga chiqqan. 4 metr aka uzunligi. Aha. Balandligi 245. Berimizga aka mana gaz ballonlarimizga shkaf qo'yganmiz aka. Gaz ballonlarimiz tushaveradi aka. Bu полка ni olib qo'ysa, gaz ballon tushaveradi. Undan keyin aka мойка mizni joylashtirganmiz aka. Мойка miz смеситель. Мойка ni ustiga обязательно har doimgidek сушилка lar aka. Eshiklari vakuumli aka, 100% PVH. Korpuslariga ham xuddi shuni singari PVH кранка lar qo'yganmiz aka. Buni material nima? Materiali akril material aka. Полка lari ham aka ikkitadan qo'yib qo'yganmiz, 3 etajli полка lar. Bu yerimizga aka вытяжка mizni joylashtirib berganmiz aka. Вытяжка larimiz ham aka bu yerdan свет larni boshqarsa bo'ladi mana. Xo'p, bu yerimizga gaz plitamiz qo'yganmiz. Gaz plitamiz tagidan ham aka unumli foydalana oladi. Tortmalarimiz. Tortmalar ham 100% vakuum. Xo'p, aka, bu yerimizda aka keng qilib shkaf qilib berganmiz. Петля larini ham aka 3 tadan qo'yib qo'yganmiz. Полностью. Bu yerimizda ham endi aka mana shkafimizni joylashtirganmiz. Eshiklari buniki ham aka 100% vakuum. Aka, buni metri 1 metrini aka 2 million 500 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Xo'p, aka, размер larini tushuntirdik, xudo xohlasa. Seximiz joylashuvda. Seximiz aka Bo'taqara qishlog'ida aka. Ha. Obunachilardan telefon qilib aka nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Qo'y deydigan bo'lsa aka, olib borib доставка, установка lari aka ichida. Vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz aka. Xo'p, bu размер imizga keladigan bo'lsak aka 270. 270 ni ichida aka gaz plita, дымоход, bu yerimizga aka духовка, Духовка si ham ichida. Духовка larni ham ichida qilib aka, мойка, bu yerimizga aka смеситель, shu мойка ni tepasida yana сушилка aka. Mana bunaqa tepaga ochiladigan dizaynda aka qozonlarimizni ham qilib qo'yganmiz. Vakuum aka, bular ham 100%. O'zi yopadi. Buni ham aka 1 metrini 2 million so'mdan tayyorlab bera olamiz, gaz дымоход idan tashqari. Tashqari. Ha. Mebel menga размер i kattaroq deydigan bo'lsa, 2 million so'mdan buni tayyorlab bera olamiz. Xohlagan расцветка sini bera olamiz. Размер lar o'zgarsa, metriga hisoblab, metriga pul ola olamiz aka. Bu yerda aka asosiysi biz qo'yib beradigan narsamiz aka kafel ichida bo'ladi. Мойка si, сушилка si, tepadagi сушилка si ichida bo'ladi. Смеситель larni ham ichida qilib beramiz. Gaz, дымоход, духовка qo'yadigan bo'lsa, духовка sini o'zi oladi, qolgan narsasi bizadan bo'ladi. Bu ishlarimiz aka mayda ishlar. Bular standart bozorda ishlarimiz aka, bular shu turishda sotilaveradi aka. 2 million 200 ming so'mga berib yubora olamiz. 240 размер i, bo'yi 2 metr. Bu ishimiz aka high-tech fasonda qilingan. Buni ham размер i 4 metr, bo'yi 265. Buni ham aka gaz, дымоход, духовка, микроволновка larga ham joylari bor. Xudo xohlasa aka, muomalasi shu oxirida ish bo'lmaydi. Aka, bu Garantiyalarimiz bor. suvga, issiqqa chidamli, 10 yil garantiya beramiz aka bunga. Kafellari ichida, мойка si ham aka mana bunaqa мойка lardan qo'yib qo'yganmiz. Смеситель i bor. Мойка ni tepasida сушилка miz ham bor. Aha. Bu yerimiz полка, nari chekkamizga духовка qo'ya, gaz ballon qo'ysa ham bo'laveradi aka. Eshiklari vakuum 100%. Bularda aka 1 metrini 3 milliondan yasab beramiz. Tepa past 1 metr hisoblanadi, 265 gacha 3 million so'mdan yasab bera olamiz. Bularimiz aka 345 joyga joylashgan aka, 345 барный стойка, мойка, смеситель, tepasida сушилка, gaz plita, духовка joylashgan bularga. 3,5 milliondan metri. 3,5 metr. Ranglari o'zgarsa. Yo'q, ranglari aka o'zgarsa puli farq qilmaydi. Ha, ullari bir xil. Ha, 100 dan ortiq ranglar bor aka. Shularni tayyorlab olib borib o'rnatib bera olamiz. Oshxonalarga bemalol. Shunday. Yasab olib borib bera olamiz. Video. Videomiz sizlarga manfaatli bo'lgan bo'lsa, biz juda ham bundan xursandmiz. Obuna bo'ling, pastdagi nomerlarga aloqa qiling. Xudo xohlasa, usta akalarimiz javob beradi va siz xohlagan narsani sizga yetkazib beradi. Rahmat hammaga.